ichkirda intayin bir usta bir ustozdan birisi bor ekan. Natija qozonish olim ekan bu. Endi bu odamninki darsi 199 ming Amerika dollar ekan. Endi Jungo pulsing deganda xil jiq shundami? Bu odam darsni faqat 5 minutlam so'z etgan. O'ylab qarang. Qaysi gachadam satyapti bu dars shundami? Unda da baylar qiziqsa, natija qozonishga qanday o'tgan-to deb, endi hammadan paydo anglatgan odamning darsini. Ma'lum dars tizimlatgandan keyin endi 5 minutlik darsga men kichikib qolsam bo'lmayotgan dars tugab qolsa pul qaytarmayotgan-to, shuna-to. 5 minutlik dars bu. Undan keyin ustoz aşı 1 saat burun bağlan gap ben kichikib qolmay. Baka çataq chiqmasin deb. Oyada saqlab o'tib, odam 20 saat kichikib kelgan darsga. 20 saat kichikib kelib, aşı endi o odam endi darsni bir daraxtning ostida so'z etgancha odam güzel yerdicha. Keyin saqlab o'tirsa odam aşı velosipedni haydab kelib qolgan darsgacha. Pochchag'ini velosipedni haydab kelib daraxtning qishig'i vaq velosipedni to'xtatib qolibdi. Anaqa bir xuddi loslasini tushganda mundoq qilib o'tibcha nimasini pochcha sahnaga chiqib o'tib, natija qozonish degan nima? Natija qozonish degan nima? Men sizdan so'ray. Nurg'un odamlarningki ko'z qarashi o'xshamaydi. Pul tepish, o'ylash, mashina olish, mol erkinlikka erishish, pulning xo'jayiniga aylanish. Har xil shundami? Shuna-to. Undaqda odam chiqiblarkim natija qozonish degan sizlar junguliqlarga nisbatan natija qozonish bo'lsa, pul bo'lsa natija qozongan butu. Sizlarning nazaringizda mashina, uy bo'lsa natija qozongan butu. Lekin haqiqiy natija pul bilan ximliyan qilmaydi deydi. Agar 5 minutdan keyin hayotinglar oxirlashib bu dunyodan ketib qolish bo'lsa, sizlar uchun pul hamma narsa muhimmi? Unda da sizlar uchun nima muhim? Mushu 5 minut vaqtdan huzurlanib, bir tiyan qilish, bir kulilish muhimdir. Undaqda odam natija qozonish degan u bo'lsa bir kanjo, natija qozonish degan his tuyg'u. Natija qozonish bo'lsa, u bo'lsa bir rahatlik, natija qozonish bo'lsa, u bo'lsa bir erkinlik. Natija qozonish bo'lsa, u bir holat. Natija qozonish degan siz har bir minut yashasınız, har bir minut o'zingizni intayin erkin, xushal his qila olasınız. Undaqda siz natija qozongan odam. Deyotiblar kim? Hammalarga ko'pdan-ko'p rahmat. Ders tugadi. Deb bunda salom qo'yiblar kim? Velosipedni haydab ketgan. Katta velosipedni haydab siz qalab o'tirsiz, nima bo'lganligini bilmay o'tirib qoldinglar sizlar. Endi o'ylashga boshlaysizlar. Bu o'ylashga boshlaysam yomon ta'sir qilchamdi bu sizlar. Sizlar bilayotgan gapni deb qo'ydingiz, deb qo'ydi, deb qolib ketdi. Ketgandan keyin benim ustozim endi ay esa maylam o'sha odamni o'zimni ko'ryaptimi? Bir qurol gapdan 199 ming Amerika dollari sotgan taxavadi. Qaydi deb anglatgan odam darsni. Deb o'sha vaqtda maydondan ketib ekan. Ketib endi uyga borgandan keyin kasofat tug'ildi. Nima desa uyga borgandan keyin uxlayolmadim men. Nima ish uxlayolmaydi bilamsizlar? Agar sizlar 199 ming xarjlab 5 minutlik dars anglab g'alati gapdan meni anlasangiz kashka uxlay olamsizlar. Uxlayolmaysizlar. Undan keyin o'ylashga boshlaysiz sizlar. O'ylashga boshlaysiz. Nima ish qilmaydi deb qolib ketdi bu deb natija qozonish degan holat, kanjo, har vaqt xushal turish. Degandan keyin ma'lum o'ng'i o'ylanib biqib, menga o'ylanib biqib bir narsani bayqab chiqqan. U bo'lsa-mu? Rast odam haqiqatan to'g'ri debdi. Chunki 199 ming Amerika dollari xarjlab ustozning o'rgangani bo'lsa, har vaqt xushal yurish. Sizlar masalan
Üzerinin biraz pulunu ep kitemmetkallıkımızı bilitmiz. Hemen nesini ep kitemmetkallıkımızı bilitmiz. Lekin yine şu pul için özümüzü kıynatmız, canımızı kıynatmız, sağlamlığımızı bir ötütmüz, hemen nesini bir ötütmüz. Kim bizden 70 yıl hayat olsa 50 yıl vaxtını pulga bir ötüp, kırıp kalanda tapkan pulunu hemen doktorxanaga bir ötüp ketitmiz bu dünyada. Hatta pul tapqan adamның baxtlik bo'lmag'ini ko'rib baqqan masala. Pul topolmagan vaqtda pul topolmaslikning masalasi bor. Pul topgandan keyin yana pul topgandan keyin masalasi bor. Yana sizlar xushal emas. Azoblanishga boshlaysizlar. Ajoyib azoblanasizlar. Buningki sababi nima desa, siz azaldan yuragingiz xo'sh o'tgan bir ishni qilib taqmadingiz.